Assalomu alaykum, hurmatli Chorva House obunachilari. O'sha mashhur katta fermamizga keldik do'stlar. Bu yerda sotiladigan zotga buqalarimiz bor edi. O'shani kilogrammga ko'rsatib beramiz. Inshaalloh ko'rib, albatta birinchi o'rinda like bosinglar. Manzilimiz Toshkent viloyati Zangiota tumani. Yoshli nechi? Yoshli nechi. Ko'chada joylashgan fermamiz. Hurmatli obunachilar, qani ketdik biz vaqtingizni olmaymiz. Videoni tez-tez qisqa-qisqa lo'nda-lo'nda tushuntiramiz. Sizlar albatta har doimgidek qiziqqan o'kalarimizga podlistasiya qilib qo'yaman. Mana o'sha mashhur katta fermamizdan ichida yuramiz. Shu burchakda bizani boradigan manzilimiz. Mana o'rtoqlar. Video rolikni boshladik. O'sha har doimgidek katta fermani ichida burchakiga keldik. Mana zotga niyat qilib yoki Greenford, Avlikor, Angus ularga hozirgi kunda qimmatligiga tushayotgan bo'lsa, o'rtoqlar Angusni ham, Greenfordni ham effektini beradigan mana Daniya davlatidan kelgan. Aka, bular onalarini qornida kelganmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Adrasingiz aka? Bular onalarini qornida kelgan. 2022 yil dekabr oyida kirib kelgan onalari. Bular 2023 yil bahor o'rtalari, oxirroqlarda tug'ilishi boshlashgan, okay? Daniyadan qochib, onalarini qornida kelgan. Bu yerda 14 oylikdan 18 oylikgacha borib o'tdi. Tirik vazni 380 kilodan 550 gacha bor. Bemalol. Bemalol ko'rib, qarab, tanlab yoqqanini olishadi. Kimga qiziq bo'lsa, onalarini pasporti berayotgan suti hammasi kompyuterda bor. Hammasi har kunlik sog'inlari 32 tadan 33 tadan 52 tagacha berayotganlari bor xonalari. Demoqchiman, zotdor. Men uni xashak emas, o'sha genetikasi, seleksiyasi qarab chertib-chertib olingan. Mana, keyin birta narsani aniq qildik aka. 170, 180 kg ham yetdi. Bularning oyoqlari qanaqa? Shu taraflarini ham aytib keting. Oyoqlari bular Daniyani seleksiyasi, Daniyani genetikasi. Boshqa davlatlarni Galsteinlariga qaraganda sog'lig'iga ancha chidamli. Keyin boshqa davlatda Galsteinlari oldin bo'yiga o'sib olib, keyin semirsa, bular ko'rib turganingizdek parallelni hop ketadi. Hop turadi? Parallelni. 50ga 50 ekan aka. Mana oyog'i unchimichiga og'riyapti. Tuyoqlari hali mana 16 oyliklar, eng kattasi 18 oyliklar bor. Tuyog'ida muammolari hali yo'q. Bitta ham. Endi u tuyog'i molli sog'ligi yeyotgan yemigi, ratsionidagi vitamin, kalsiyga ham bog'liq. Qo'rqmaydi. Mana qara. O'rtoqlar, xohlaganingizni tanlab olishingiz mumkin. Xohlasangiz, kimdir oqqa, kimdir qorani ishqvozi. Mana oqqa keladigan bo'lsak, nomerini aytib keturamiz. 1456 mana bunisiniki. 1456. Siz qolmaydimi mana bu? Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q. Mana buniki 1414 ekan. Mana assobiy buqani ishqvozi bo'lganligi mana bez nomeri bor bitta. Tanirovka razrishinglar bilan dedi. Katta bolalarniki. Katta bolalarniki. O'zi ham yer tutdi-yu. Shunaqa. Osh. Narigisi 1380 ekan. Mana 1380 bor. Mana bular. Mana 17 oylik bu. Mana 17 oylik, ha? Mana 1467 chi. 1467 15 oylik bu. 15 oylik. Xo'sh, bu yerda 16 ga qarab ketdi. 1464 ekan o'rtoqlar. Bu ham bir xil. Mana Nabodoga bemalol tanlab olish imkoniyatingiz mavjud. Mana buni seriyasini ko'rmadik, bitta shu qoldi. 14-14 edi bu. 14-14? Bu chi mana bunisi? Bunisi 14-04 ekan. 14-04 bu. 17 oylik. Deyarli bu ham. Okay. Bularga qanaqa narxi? Narxida gap. Narxini gapiraylik. Bo'ladigani oldinga qo'ygan videomizda bitta podpishchikimizni azgina xafa bo'lgandek bo'ptilar. Bizi boshida bu mollarni hammasi bir joydan olinsa 40 ming, tanlab olinsa 43 ming dedik-ku.
o'shanda bitta podpishchigimiz xafa bo'pdilar, yozibdilar. Boyligi arzonroq bitta olaman deganligi qimmatroqmi? Bizga ham kelishtirib bermaysizlarmi degan ekanlar. Shu talablarni podpishchiklarimiz ani hurmati katta, qattiq. Shuning uchun hammasi bir joydan bo'lsa ham 40 mingdan kilosi tarozga qo'yib beramiz, tanlab olsa ham 40 mingdan. 40 mingdan a? Kelib, ko'rib tanlab olishadi. 10 ta dona qoldi. Ha, soni 10 bosh, o'rtoqlar 10 dona. Lekin taklif beraman, maslahatim, birovni molini kelib maqtab ketmayman. Bu reklamamdan nima manfaat menga? Bu podpishchiklarimga katta firmaga kirib video obzor qilib, promo o'zidan olib berish maqsadim. Agar siz faraz qiling, shu buqa olib sotar qo'liga tegsa, siz 40 mingni ola olasizmi? Birinchi beradigan savol. O'rtoqlar, ola olmaysiz. O'shaning uchun 43 ming emas. Siz xoh boy bo'ling, xoh kambag'al bo'ling, besh qo'l barobar emas. Hammani Alloh xohlaganicha yaratib qo'ygan. Mana o'shaning uchun biz narx-navoni bir tekis qilib, aka. Kattami, kichikmi farqi yo'q. 40 mingdan bob baraka. Lekin bularda bir yildan keyin foydaga kirasizlar o'rtoqlar. Bir yildan keyin shu baqvat bo'lib yetiladi. Oldingi safar chiqargan limuzinlar ketdi. Ketdi bular. Sementallar ketdi. Ketdi bular. Bularning sheriklari ketdi. Bularning sheriklari ketdi. Ani kattalari bo'tib turgan katta ho'kizlar bor edi o'rtoqlar. Ular so'yildi. Ular so'yildi. Keyin yana bir marta bitta narsani ta'kidlab ketamiz. Bular nima yeyotdi? Bular ichidan chiqamiz, oldi tarafidan olamiz. Mana o'rtoqlar, oldi tarafiga o'tdik. Mana buni akamiz o'zlari ko'rib, bu yerda tritikali asnovasi. Bu yerda somon bor, beda bor. Keyin drapilkadan chiqqan arpa, jo'xori, pista shirot va raps shiroti bor bu yerda maydalanib, qo'shib yuboriladi, un qilib. Bundan tashqari bu yerda kalsiy bor. Buqalarni mana badani o'stiradigan minerallari bor, vitaminlari bor. Shular qo'shilib beriladi yemga. Yemga? Mana. Hurmatli obunachilar, ko'ringlar. Aka, bularni boqilishi necha pulga aylanadi kunlik rasxati shularni o'ziniki sizlarda. Bular hozir kattaroq bo'lib qolishdi. Bir buqa boshiga taxminan 42 mingdan 45 ming so'mgacha. Siz berayotgan ratsionni berishsa shunaqa bo'ladi. Lekin boshqacha ratsionni unaqa qimmat aylanmaydi. Keyin maslahatim, katta-katta bizani hozir nima chiqardi bu Odiljon chorroq havuz deb qiziqib ko'radigan akalarimizga maslahatimiz bor. O'rtoqlar, bularni bitta zo'r odati bor. Aka, uni o'zingiz gapirib keting, men aytsam ertak bo'ladi. Kechki payt bergan ovqatingizni ertalab sigirdan oldidan nima qilasiz? Ha, bizda o'zi asosiy yo'nalishimiz sigir sut yo'nalishida boqamiz. Bizda sigirlarga ikki mahal svejiy ovqat beriladi. Har mahal yangi svejiy ovqat tarqatilayotganda eskisi, misol uchun peshinda tarqatsak, ertalab tarqatilganlarimizni yig'ib olamiz. Ertalab berilgandan qolgan atxotni abetni yig'ishtirib olamiz. Yig'ishtirib olamiz. Buqalarga dopalnitelniy boyiga aytganim mineral, jo'xori, arpa, pista shirot, raps shirotlarni qo'shib, boyitib mikserda yana bitta maydalab aylantirib tarqatamiz. Nima tavsiya bera olasiz sigir boqayotganlarga? Sigir boqayotganlarga agar sog'lom sigir, sog'lom kelajak, sog'lom buzoq kerak desanglar, yemidan, vitaminlaridan pul ayamanglar. Yaxshi urug', yaxshi kompaniyalar urug'ini qo'yinglar. Sigirni yemidan, vitaminlaridan pul ayamasanglar, bular kasal bo'lib qolganda dorilarga ketadigan pulni yarmini ekonom qilgan bo'lasizlar. Agar siz xudo xolasa, mana bu akamizning suhbatini eshitdik. Men o'zimni tushuncham, hurmatli obunachilar, jaydar tilda tushuntiraman. Sigirni oldidan qolgan atxotini olib, men nima demoqchiman? Shunaqa bizolarni qo'yib qo'ysanglar, ertaga bular yil o'tganida pul bo'ladi. Sababi mana shular ham achay-chechaymini o'zi yo'l joydan bunyod bo'ldi, o'zi tug'ildi, o'zi sutdan chiqarishdi. Mana keyin bu atxotga tashlashdi. Atxot deganda sigir oldan chiqadigan mana primis mixga boy. Bularni mix deylik, bu tayyor yem. Sigirga
yaxshimas, lekin buqalarga bilinmaydi. Sigir sog'im. Alloh. Sutiga ham, mazasiga ham ta'sir qiladi bular. Eskir bo'lsa. Albatta, albatta sut hachiydi, hid chiqaradi. O'zida kislotini bir bor olib bo'ladi. Xullas, sigirni ichi buziladi. Sigirni ichki organizm buziladi. Ovqat tiqilib qolishi bor, hazm bo'lmasligi bor. O'sha sababi oldini olish maqsadida o'rtoqla o'zingiz uchun kelajakda 30 ta 40 ta sigir bor odamlarga tavsiya beramiz. Xuddi shunaqa buqachalardan bir 10 ta 15 tashab qo'ysanglar, sizlarning zararlilar bir kun bular ko'tarib ketadi. Bular nimaga ajratilgan? Bularga ajratilganligi sababi bular ayol ayoldimmi? Bular sigirlarga sakrash boshlashdi 18 oylik. Buni ham narxi 40 ming nana aka. Bor baraka. Bularni ham narxi boparagasiga 40 mingdan o'rtoqlar. Tayyor. Mana. Lekin Alloh rozi bo'lsin, olgan odamlar, men oldim, baraka topdim deb kommentariyaga yozib qo'yinglar. O'rtoqlar inshaalloh sizlarning ham xonadoningizda mana shu akam singari pulinglar sanavor adashib ketinglar hisobidan. Hisobidan adashib ketinglar o'rtoqlar mana. Lekin mana. Hammani omadini bersin deb qolamiz. 9 lik 304 304 17 73. Sizning nomeringiz qo'yiladi? Mani nomerim qo'yib yuboramiz. Boshqa hech kim kerak emas yordamchi? Yo'q, bu. Mana. O'rtoqlar e'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar. Sizlarni albatta makonimizda kutib qolamiz. Film tugadi.